Assalomu alaykum hurmatli kanalimiz kuzatuvchilari. Mana Zebra to'g'irchoqimiz ekraniga 07 chiqib turibdi. Ekraniga 07 chiqqan mana. Buni aylantirgan bilan aylanmaydi. Qotib yotibdi. Mana igna kirib chiqmaydi mana o'yini. Qotib yotibdi bu. Material qo'ymay ip tikishda ichiga ip tiqib tashlashdan bo'ladi. Mana mashinkani ichiga ip tiqib tashlagan. Mana hozir buni mashinkani yotqizamiz. Sekin yotqizib olamiz. Mana osti qismi. Mana buni ichiga ip kirib qolgan. Mana shuni ichiga ip kirib qolgan. Buni chiqarib olishimiz uchun endi mana birinchi navbatda mana bu yerni ostidan moy olamizda, mana yaxshilab moylab chiqib, qarab turib, moy ivigandan keyin maydaroq ip bo'lsa, yaxshi moylagandan keyin mana shikifni aylantirsak, mana shikifga tut, shikifni aylantirsak, mana shikifni majburlab orqaga oldiga qo'yib yorsak, maydaroq ip bo'lsa, o'zi chiqib ketadi. Chiqib ketganda mana ochiq joyiga kelganda, mana ochiq joyiga keladi. Shu ipni olib tashlash kerak, yana qisib qolmay. Bo'lmasa buni endi yechib qaytadan tegib ko'rsataman. Mana birinchi o'rinda ignani olib qo'yamiz. Igna olingandan keyin mana buni bu bo'lib yechamiz. Okay. Bu bo'lib yechgandan keyin mana buni chiqarib olamiz. Buni chiqarib olib qo'yamiz boltikoni. Mana endi mana shikifni aylantirganda aylanadi. Mana narsa aylanmasligi kerak. Hozir qisilayotgan evazda qo'shilib aylanadi mana kerak. Mana ignalarni olib qo'ydik. Mana endi aylandi endi. Lekin mana narsa ham qo'shilib aylanyapti. Bu narsa qo'shilib aylanmasligi, bu joyda turish kerak, qisilyapti. Mana bitta, ikkita, uchta samara bo'lib yechamiz. Mana ingichka atvertkasini olamiz. Mana birinchi o'rtadagini yechamiz. Mana ikkinchisi chekkadagini yechamiz. İp ko'rinmay turishi mumkin, ko'rinib turishi mumkin. Ko'rinmay turgan bo'lsa ham ichida ip bo'lishi mumkin, qisib turgan bo'ladi. Shu vaqtda aylanmay 07 chiqib turadi. Mana buni yechib oldik. Endi aylantiramizda qaraymiz. Mana buni sekingina oyoq buyog'ini ko'tarib aylantirib qo'l bilan mana qimillayapti, sekin qimillayapti. Mana bir narsa bilan qattiqroq urib, sindirib tashlab shart emas. Sekin harakat qilish kerak. Mana chekka bilan sekingina mayda bitta stik berib qo'ysak ham bo'ladi. Mana iplarni mana shu iplar qisilyapti hozir. Mana iplar. Shuni yana qilib stik bersak aylanib ketadi. Mana aylanib ketdi. Endi mana buni sekin chiqarib olamiz. Ichida hali ham ip turibdi-da. Mana chiqdi. Endi mana ichidagi ip. Mana aylanadigan joyida mana ip qisilib yotibdi. Mana shunga bundan ham maydaroq ip kirib qolsa ham to'xtab qoladi. Shu yerini keyin yaxshilab tozalaymiz. Tozalab tanib olamizda, ichini tozalab chiqamiz. Mana buni ham bu narsani ham tozalaymiz. Mana bu narsa bu arig'i bor mana ki.
Arig'i tepaga turadi. Joyiga bu tomonni ushlab joyiga tushirib olamiz hozir. Joyiga tushdi. Mana aka bu narsa tursa ham bu joyda aylanish kerak. Ip qisayotgani uchun bu aylanmay turgan. Mana endi mana tepaga turibdi shu joyi mana aka. Bu narsani qotirib olamiz endi. Buni ham mana aka. Bu tomoni tekis, bu tomoni bunday. Tekis tomoni mana tekis tomoniga qo'yiladi mana aka. Chappacha tushmaydi bu. Mana aka shuni qo'yib olamizda. Tepaga ko'tarib pastagisini qo'l tushib ketmaydigan qilib qo'yib buni qotirib olamiz. Oxirgacha qotirib tashlamaymiz. Mana keyin bunisini qo'yib olamiz. Keyin oxirgacha qotirib tashlamaymiz. Mana keyin oxirgisini qo'yamiz. Oxirgacha qotiramiz, keyin qattiq qilib tepasidan qotirib olamiz. Keyin oxirlagini qotirib tashlaymiz. Qotirib bo'ldi, mana aylanib turibdi mana o'zi ham. Endi mana shu katik tepaga qo'yib qo'yamiz va mana katik mana joyiga kirish kerak. Bu mana shunday joylashadi. Shunday joylashadi mana tepaga. Mana katik shuni ichiga kirib turish kerak. Bo'lmasa ignani sindirib tashlaydi. Mana bo'ldi. Teparoq qilib sal teparoqqa qo'yib qotiramiz. Mana shu turishda qattiq qotiramiz. Bo'shab qolmasin. Bo'shab qolmasin bu. Keyin aylanib turibdi endi. Endi morkisini qo'yamiz. Mana morkisi. Morkisini joylashtirib qo'yamiz. Boshqani pichoqlamiz endi. Mana to'g'richak mashinka. Mana aka, lavkasini tushiramiz. Ignasi mana aka. Igna domaloq 90 ga 14 igna. Mana bu tomon, arig'i tomon tashlamay tur. Mana ketdi. Mana tekis tomoni ichkari tomonga qarab turadi. Mana shu tartibda turadi. Ip o'tadigan tomonda arig'i bo'ladi. Ip bu tomondan o'tadi, tashqi tomonga. Ignani qotiramiz. Mana qotirdik. Endi mana bu tomonda kulchatili bor mashinkalar. Orqa tomonda mana kulchatili bor. Buni o'chiramiz. Mana o'chdi mashinka. Mana endi yana yoqamiz, kulchatidan yoqamiz, mana yondi. Mana endi mashinka 07 yo'qoldi mana. Mana ishlayapti. Mashinkamizni yoqqanimizda hozir o'chib turibdi. Yoqqanimizda E07, E05 chiqib mana narsa aylanmay yotgan bo'lsa, mana aka. Aylanmayotgan bo'lsa, birinchi o'rinda qiladigan ishimiz mana bu yerda moy quyamiz. Ignani bu yerda. Moy quyganimizdan keyin oson yo'li yechib yotmayman desalaringiz, keyin mana bu yerlardan gizlidan chet chekkasidan moy quyib chiqamiz. Bu qotib yotibdi mashinka. Chekkasidan moy quyib chiqdik, ichiga ip kirgan buni ichiga. Kirgan ip 5 minutlardan keyin moy borib ipga tegsa, ip bo'shashadi. Ip bo'shashganidan keyin
Mana da mashinkani bunday yotqizib qo'yamiz. Bunday yotqizib qo'yamiz. 5 minutdan keyin bo'shashdi va yaxshilab moylangandan keyin mana uni orqaga, oldiga majburlab qo'l bilan kuch bilan buraymiz. Mana uni orqaga, oldiga qotib yotgan vaqtida. Bu hozir ishlab turibdi bu mashinkamiz. Mana buni oldiga, orqaga majburlaganimizdan keyin ana ip o'zi qisilib chiqadi. Mana qisilib chiqqandan keyin yana yotqizamiz mashinkani. Bunda aylantirib qaraymiz. Qaraganda mana ochiq joyida ipni olib tashlaymiz mana shu joyidan. Ipni topib olamiz, ya musurni topib olamizda ipni olib tashlaymiz. Mashinka keyin aylanib ketadi. Aylanib ketgandan keyin ishlab boshlaydi. Endi 07 chiqib qolgan vaqtda mana shunday qilib to'g'rilab olamiz mashinkamizni. Kanalimiz kuzatuvchilari mana obuna bo'lib, like bosib, komment yozish esdan chiqmasin.